Shou biznes olamidan yana bir xabar. Barchamizga yaxshi tanish Fazliddin xalqqa bor haqiqatlarni aytib berdi. Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbek va jahon shou biznes olamidagi eng tezkor va qaynoq yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib videoroliklar ostiga bor yo'g'i bir donadan layk hamda podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldirishni yodingizdan chiqarmang. Fazliddin Munisa Rizayeva unga uy, mashina sovg'a qilganini rad etdi. U hammadan norozi. Nimaga hamma men haqimda yolg'on bo'xtonlar tarqatyapti? Men zominda o'z qishlog'imda yuribman, marojniy sotib biznesimni yurityapman. Hattoki Instagramimni ukam va administratim ishlatadi. Men o'zim oddiy telefon ishlataman. Iltimos, men haqimda bunday mish-mishlarni tarqatmang. Nomi ostida turli xil video lavhalar tarqaldi. O'zbek va jahon shou biznes olamidagi eng tezkor va qaynoq yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib videoroliklar ostiga bor yo'g'i bir donadan layk hamda podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldirishni yodingizdan chiqarmang.